Hamsalarim ko'rgan borman deb xafa bo'lmang, eshitmadinglar. Sog' qol, sog' qol. Mana seni ashulani ham qo'yib beraman. Sen qo'y. Rayhon senga uylanaman. Rayhon senga uylanaman, ko'changga xizmat bo'ladi Rayhon. Yaprog'ingga yuzim bossam, ma'yus ko'nglim tog' bo'ladi Rayhon. Rayhon senga uylanaman, ko'changga xizmat bo'ladi Rayhon. Yaprog'ingga yuzim bossam, ma'yus ko'nglim tog' bo'ladi Rayhon. Rayhon senga uylanaman, ko'changga xizmat bo'ladi Yaprog'ingga yuzim bossam, ma'yus ko'nglim tog' bo'ladi Rayhon. Senga uylanaman, ko'changga xizmat bo'ladi Rayhon. Yaprog'ingga yuzim Picha quymaylik. Moli kampirlar bopini ham toping. Kuyov bolaga archab gapiramiz. Mahfuzaxonni ham chaqiringlarchi. Ularni portlatib turadilar. Dakilat bo'lgandan keyin lekin. Yaxshilarni ovqati bu. Mana umid. Amerikalarga bularni jo'natyapti, ularni kuyovlarni. Qadrjon Gulbahorlar yesin, haligi o'g'li narsani berdi. Begmurod, sen ko'proq yeysan, bo'ptimi? Ha. Sen ko'pgina yegin, bo'ptimi? Yangi kuyov bolaga ham Yangi kuyov bola ham yesin. Chiroyli qilib o'tirib yeng. Mana shu yerda butun Hammalar bitta oila bo'lib o'tirib yeylardi. Xotin durug'i bor mana shu yerda, hamma narsa. Ha. Xotin durug'ini tanib oling, sekin. Oxiri bizga qo'shilasiz. Onalaringizga ham qo'shilasiz. Oldin onalaringizni deysiz, keyin bizni deysiz, o'g'lim. Bo'ptimi? Endi bizga o'g'il oldingiz. Qizimiz tillo qiz. Bizni qizimizni shunaqa asrangki, dillarini og'ritmang. Chiroyli bo'lib yashab, bolali shaqali bo'lib, uvali juvali bo'lib, o'ngan o'sganlarni qatorida o'g'illar ko'rib, qizlar ko'rib, to'ylar qilib, to'rilaringda biz ham o'tiraylik, hammamiz davrada turganlar. Boshqalar ham, hammasi ham. Hammanglarni, qani? Odinaxon, siz ham kovlang. Nima niyatingiz bo'lsa, niyatni. Ayting Bahodirjonlarga ham. Bahodirjon, yaxshi yursin. Bahodirjon, yaxshi yuribsanmi? Tanijoning sog' bo'lsin. Gulbahor ham o'g'ling bilan Inoyatxon, kuyov bola baxtli bo'linglar. Hamisha sog' salomat yuringlar, otalar baxtiga. O'zga yurtlarda chiroyli Chiroyli bo'lib yuringlar. O'g'illi qizli bo'linglar. Doim baxtli bo'linglar. Botirbek to'xtab tur, gapiramiz ekan. Gap o'rgatib tur Botirbek. Bahodirjon, Gulbahor aya, yaxshi yuringlar. Ayt, gapir. Ishlaringlar yaxshimi? Sog' salomat yuribsizlarmi? Bek Muhammad, yaxshi katta Bek Muhammad. Endigisi Bek Joni sog' bo'lsin, hamma. Joni sog' bo'lib yursin. Kuyov bola ham atini bering, Abdurazzoq. Baxtli bo'linglar, tanijoninglar sog' bo'lsin. Yana nima deyman? Senga navbat kelganda aytasan. Kim gapiradi? Mana bu bola kichkina xolasi, yo'q, buyon gapirmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Bahodirjon, Gulbahoroy. Bugundan boshlab kuyovimiz, o'g'limiz bo'lmish Abdurazzoqjon. O'qituvchilar gapingiz to'ladi. Qulluq bo'lsin, kelinchak qiz deb qo'y. Bo'lsin. Kelinchak Inoyatxon qizimiz, singlimiz. Bu singlimizni mana xolamiz aytmoqchi, boshingizda ko'tarib yursangiz ham arziydigan singlimizni sizga beryapmiz. Allohga topshirdik, singlimizni sizga topshirdik. Yaxshi bo'lib yuringlar. Baxtli, taxtli bo'linglar, qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar, uvali, juvali bo'linglar. Ota-onalarning baxtiga doim sog' bo'linglar, safaringlar bexatar bo'lsin. Gulbahoroy, hammanglarning ishinglarga rivoj tilaymiz. Gulbahor yana kuyovni baxti bilasiz. Olinglar, qoldirmanglar. Yaxshilarga yondashinglar, yomonlardan adashinglar. Yana to'p. Oldinglarni qaynasiga oldinglarni bola bossin, orqanglarni davlat bossin, bolam. Aytaman zo'rni, Bu kuyov bola qo'rqib ketmasin, bu Abdurazzoqjon. Nimaga desa, ular durug'i gap to'xsa ekan. Abdurazzoqjon mana Olib turing mayli. To'ylarda chiroyli qilib, kichkina patatoychalar hammasini o'tkazmaydi. Bittagina siz yo'q xolos. O'lib qolay yerimdagi. Charchab o'lib qolay dedik endi. Mayli, xursandchilikka charchamadik ham. Endi u yoqda to'ylarni qilinglar. Kelinchaklar uylaringizga borib Kelinchakni uylaringizga olib borib, mana ko'rasiz videolarda. Chiroyli qilib, ota-onangiz roziligini olib, duolarni olib keldik. Endi esaloma Inoyatxon yetib olsa, u yoqda to'ylar qilib, Bizni ham taklif qilinglar. Biz ham taklif qilinglar, biz ham Linza jo'natinglar degan. Linza jo'natinglar. Rahma xolasi deyishyapman. Xolasi gapiraversin. O qaynab qoldi-yu orada. Men gapirgan gaplarni gapiraversin. Men ham mana shu yerda hamma gapirganlarni Gapiga qo'shiladi. Niyatlariga men ham qo'shilaman. Doimo sog' bo'linglar. Keladi. Qizdan ham chiqinglar. Baxtinglarga ko'z tegmasin, yaxshi yuringlar. Lizalar jo'natsanglar biz ham boraylik. Keling, eson. Keling, Haticha. Ko'rishaylik. Eson. Ha, bo'lmasa zip ep deylik. Ancha yodlab olgan. Men privatchiman. Men tog'asini o'tiraman de. Taniyapsiz meni de. Taniydi. Hamisha baxtli bo'linglar. Ishlaringlar oldinda bo'lsin hamisha. Mana shu o't ichida Hamma shularni aytganlarga qo'shilaman. Endi uyladik. O'g'lim uyladim deng, kelinchagim. Endi so'z qaynonasiga, buvajoningizga, onajonisiga. Onajonisiga. Abdurazani yangi onasiga. So'z beruvchi. Endi kulib turing onajonisi. Hech qachon hayajonlanmagan. Gapiring. Manda sog'lik bo'lsa hamma yo'q bo'ladi. Xudo xohlasa doimo baxtli bo'lishsin, bir-biriga hamroh bo'lishsin. Do'st dushman oldida zo'r yashash kerak. Bizni ham, ota-onasini ham yuzini yerga qaratishmasin. Obro'yimiz to'kilmasligi kerak hech qachonda. Intifochilik bo'lsa, uvali-juvali bo'lib, bola chaqali bo'lib, yaxshi yashashsin. Faqat sog' salomat bo'lsa hamma yoqqa erishadi. Xudo xohlasin sog' salomat ko'rishaylik. Kelinglar yigitlar. Bahodirjon akasi keling. Gapirdingizmi? Oq qizchalardan keyin bolalar jo'natib yuboramiz. Jalol meni majbur qilib aytib yodlatib turaman. Hachahan, qo'shnisi Hachahanga so'z. Bahodirjon, sog'indik hammanglarni. Yaxshi yuringlar. Doim baxtli bo'lishsin. Xolishid muqaddam. Yetadi sizga, yetadi. Qo'shni shunday to'yga ba'lardaqa bu qo'shni. Kim muqaddam bo'sh yaramisiz? Bir resdan to'ylarda qildi, yana bir res to'ylarga kelinglar endi linzalar olib. Xolam aytmadi. Linzadan aytyapti. Qani bu Muhtaramxonni qizi Muqaddamxonga. Keling gapiraymi? Hamma kelin. Bahodir aka, men ikkita bolalik bo'ldim degan. Ikki qiz yo'q. Shunday holat bu yoqdagilar kavlatib siz gapiring. Hammasi yaxshi gapirib. Sen buni kavlama. Videoda chiqib O'tirib kavlab qo'ygan. Bo'lmaydi, o'tirib kavlab. Degandan tamom. Gapirib qo'ysa ham bo'ladi. Gapirib qo'y Bahodir aka. Ha, Gulbahor aya. Gulbahor opa. O'tmahli Qanaqa qilib kelganlaringni aytib ber. Zebo qani gapir. Kulolinglar, Mahliyo. Men to'yim bo'ldi degan. Hozir kuyovim degan. Olib kelib qo'ydi вечер ga degan. Bugun вечер degan. Вечер ga keldim. To'g'rimi? Keldim deysan. Nima bo'pti ko'rgan yo'q, uylanganiga ko'rib qo'ysa semirgan nimaqaki? Bo'l. Nimaqaki uylanganiga ko'rgan yo'q, semirganini ko'rib qo'ysa. Kuyov bolani ko'r. Maki. Dumanlarni kuyovlab turib, yaxshi uylanganlaringizni to'yga kelolmadingiz, endi uzr. Qarindosh urug'larku. O'rniga men gapiraman deysiz. To'yga kelolmadingiz. Siyapti Bahodir pul jo'natar. Gapirganingizga pul jo'natadi xohlasa. Xolamga deb alohida 100 so'm jo'natgin. So'm degandaki dollar deng, dollar. 100 so'mni bilata dollarligini. Bahodir aka deb aytdi. Bahodir aka yaxshi yuribsizlarmi? Hammanglar O'g'lim yaxshilar, yaxshilar, o'g'lingiz ham, kelinamlar ham. Olib keling. Uylandim. Kelinchak keladi. Diskimni jo'natib yuboryapman. Ana, ko'rib olasiz. Kassetalarni jo'natib yubordim, ko'ringlar. Ana. Yo'q bola, Bu yog'i gapirang, gapiring. Bo'ldi, beylar. Keling, Javlonbek. Ko'p Gulbahor opangizga kichkina ukasi Javlonbekka deb. Qolib ketdi o'g'lim. Nima aytmoqchisiz? Indamay o'zi gapirar ekan. Shirmaxola gapirib bering. Siz gapiravering. Fonogramma deb qo'yamiz. Isfatxonni ukasi. Gulbahor ukasi. Jamshidbekka. Javlonbekka. Javlonbekka. Gapiravering Javlon. Gapiring. Opa yaxshimisiz? Opa yaxshimisiz? Aka yaxshimisiz deng. Lekin keling, topshirib olmaysiz. Gapiring bo'ling. Ayting opalaringizga, yaxshimisiz? Jiyaningizni. Yo'q, yo'q. Boburjon ham gapirdi-yu o'sha yerda. Siz gapirib turavering, telefondan ham gaplashib olaveradi. Gaplarni. Voy, men aytdim, otangizni tanishtirib qo'ying. Zebo qani? So'radinglar Zebo seni. Gapiring. Ustozda turibman endi. Bo'ling. Orqaga qo'yib turavering. Boburjon anaqa kerak Hech ko'rinmayapti qorong'ida. Asaka shahrini ovod qilyapmiz ikkovimiz Jamshid bilan. Keling, ey G'olib. Keling G'olib. O'ting. O'zimiz jigarimiz zo'r, o'ting. Gapirib qo'ying. Qani bir so'ylangchi, o'zingiz Bahodir akangizga bir Men gapirib qo'ying. o'rnimga so'ylab. Ha, bo'pti. Hali uylanmadi. Siz keling Bahodir aka, ne to'y qilamiz deng. Ha, siz jaki emassiz, Asada ham men bitta Asadadan ham uylanib olaman. Amerikadan? Siz ham ketasizmi? Chaqiring deyapti Bahodir aka sizga birga. Voy, baxtli qo'shilmasang. Xonasi gapiring aka. G'olib shu yerdan bo'lgan. Gapiradi G'olib ham. Bo'ling. Molam ham gap. Aytmaysizmi? Asakani gullatib magazinlarda diskilarini sotyapman. Haligi kompyuter ishlatyapman deb. Ha, kompyuterlar. Kompyuterlarni bolalarni shuncha savodli qilib chiqardim. Savodli qilib. G'olib malades bola. Bahodirjon G'olibdan hamma xursand, zo'r yuribdi bu. O ana udar gap. Bo'ldimi? Bahodirjonni ta'limini olgan tamom. Aslinchi zo'r yuribdi. Hozir uyini hali qish tomini ko'rib qol, jicha sog'inib turibdi. Hali qimmatga o'xshab bu ham. Onda-sonda bo'lib turadi. Onda-sonda, ha. Qimmatga o'xshab ketgisi kelib qolyapti. Tomini ko'rib ketgisi kelib qolyapti. Tomga chiqqanda esiga tushib ketyapti. Dam soldirib qo'ydi. Ketolmaydigan qilib. 5ga chiqqanda, o'tinga chiqqanda. Ayniqsa bugun 5ga chiqqanda ham ko'rib qoldim. Uyda tag'in ko'rinib qolyapti. Qani bitta duo endi. Yo'q, to'xtang, Qizlar hali. Ikkovimdan. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Janoza ikkoving tikka turish gapi. Kel. Muhayya. Kel. Yaxshi. Buyuk qani? Muhayya. Buyuk. Voy davraga Hamma gapirchaga gapirolmay qolyapti. Eshitilmayapti. Turib turinglar. Yurib baxtli bo'ling. Endi yaxshi yuribsizlarmi, Bahodir aka, Bekmurod? Polvonda bu polvon. 10 minglik Tushuntirmadingiz mana aka. Assalomu alaykum Bahodir aka deb. Pul to'plab oldim. Bizga kel, Bekmurodga gapirib qo'y. Kech qolib kelaman har doim. Bekmurod, aleykum. Madina akalar. Qoling. Deganlar. Ey, g'alati. To'g'ri so'z. Begimotga gapirib qo'y. Bahromda o'g'li. Gapir Botirbek. Assalomu alaykum. Bo'ldi, yaxshimisiz? Botirjon gapir, bojaringga qarab, o videoga qarab gapir. Bo'l, bo'l. Kavlaganlar aytamiz. Ha, gavlaganlar aytadi ana shundan. Gapiradi. Men ham sizlarga o'xshab uydan haydagan, bolali chaqali bo'lib yuray, mana sumalak kavlayapman degan. Nima yo'q Bo'l aytib, bojada yaxshi. Agar bolasiz qoldingiz. Mana ana shu aytadi, bojada yaxshi. Bekmurod yaxshi yuribsizlarmi deb. Umidjon, bir Nima deyman? Voy, yaxshi o'ynab. Sekin, sekin. Nima deyapsiz? Kelasan deb. Nima deyapsiz? O'ynab yuribsanmi deb. Xola panagrammani qo'yib yuboraylik, gapira olmayapti. 5 bo'ldi to'p. Qayda kel. Raketkasi. Raketkasini. 5 bo'ldi raketkasini olib kel. Nima? Hammamiz gapirib boshlaganmiz. Kelin to'y tugaganda keladimi? Bo'ling, bo'ling, kelinchak, bu yoqqa keling. Keladi, ko'ramiz. Keladi, keladi. O'ting. Alla ko'ngllaringni kech chiqmasdan sen. Ganda ham, keyinda ham demasin bordiku. Tekin bular Men buni qo'shni bilan ovqat yeyotganimda ham Bahodirjon aytyapti, kelini ham ovqat ustida ham gapiraverar ekan, sumalak ustida ham. Tabriklaymiz. Endi sizlarni o'rninglarga ham biz kavlayapmiz. Bahodirjon uchun, Gulbahor uchun, Bekmurod uchun. Kuyov bolamiz Abdurazzoq uchun ham kavlayapmiz mana. Inoyatxon bilan doim baxtli, taxtli yashang. Abdurazzoq uchun. Shularga berib yuborasizlarmi shu sumalakdan? Mana shunga qilyapmiz-da. Endi bo'lmasa sumalakni yaxshi ehtiyot bo'lib, kunda jichadan yalanglar, bo'ptimi? Hala berlikka solib qo'yib, bolani ham ozroq-ozroqdan yeylar, Bahodir. Birdaniga yeb olsang ham qalbingni olib qoladi. Buni kelishi iloji borligini Bo'ldimi endi duo qilamanmi? Men yor yordi boshlayapman. Yozib chiqdingizmi? Mana nima aytib olamiz? Yozdingmi? Keyin Mahfuzaxon gapirib yubor bitta Bahodirjonlarga, kuyov bolaga. Kasalda so'z bermagin. Shu Mahfuza opa. Qizlar, Qaynonasi qolib ketdi. Gapiravering. Hamisha xursandchilik bo'lsin. Kuyov bolamiz, kelinchak qizimiz qo'shgani bilan qo'sha qarasin, bolalik chaqalik bo'lsin, ko'zlaridan ko'rsin, baxtli bo'lsin. Ikkala qudalar bir-biriga mehribon bo'lib, onajonlari sog' bo'lsin, qudalarni ham, onalarni ham, kampir onalarimizni ham, hammasini tanajonlari sog' bo'lsin. Bahodirjonni ham tanijoni sog' bo'lsin, Gulbaharni ham, Bekmurodni ham tanijonlari sog' bo'lsin. O'sha o'zga yurtlarda yurib, sog' salomat o'ynab yurib, doim xursandchilikda yurishsin. Topganlarini to'ylarga nasib qildirsin. Ota-onasini hojilarga jo'natishga Alloh ko'p dastgohlariga baraka bersin, Parvardigor. Topganlariga baraka bersin. Hamma davrada turganlarni ham nima niyati bo'lsa niyatlariga yetsin. Topganlari to'ylarga buyursin. O'sha yurtlarda yurgan farzandlarimizni doim sog' salomatliklarini umid qilib, tilab qolamiz. Allohu akbar. To'yga kelganlar ham bor bo'lsin, xushxat deganlar ham Keling. Sal engashonam kallasi. Yig'lamagin. To'y seniki. Boring. Bekor kelyapman men. Ota-onasi tillo dalo. Ota-onasi tillo dalo. Amerika seniki. Yo'q, qasam qo'yib olib-da. Xotinlar aytadi uni. Chog'gani turibdi. Qoch, qoch. Kelinchak unamayapti. Hamda yig'laydigan payt, oila paytda O'zlarini ro'mollarni o'ravolsin. Kulayotgan odamga. Ro'mollarni o'rasin. Endi mani solaveringlar. O'tdi. Mashinadan boshqa o't yo'q. Meni ham kitob qo'y. Sumalak qilib beryapman mana men ham. Ey G'olimjon. Seni. Aşkın.